riga markazidagi royal Square hotel and Suites va hotel garden Palace mehmonxonalari ustidagi tortishuv 2012 ming o'n ikkinchi yilda akbarali abdullayev hali o'zbekistonda muammolarga duch kelmagan davrda boshlangan o'shanda kutilmaganda abdullayev bilan uning biznes hamkori g'ulom g'ulomiy o'rtasida ziddiyat yuzaga keladi va asli afg'onistonlik bu tadbirkor o'z ixtiyoridagi hujjatlar asosida mulkka ega chiqadi abdullayevning vakillari bu hujjatlar qalbaki degan davolar bilan sudga murojaat qilishadi hozirda rigada ko'rilayotgan sud mahkamasida abdullayev manfaatlarini tamsil qilayotgan advokat oldis kudraning ozodlik muxbiriga mikrofonsiz suhbatda aytishicha royal square hotel and swit latviyada ro'yxatga olingan uchta besh brand hotel firmasiga qarashlidir bu firmaning asosiy haqdori esa shotlandiyada ro'yxatga olingan bruk organization lp korxonasidir latviya va shotlandiya reyestrlarida mazkur firmalarning asl egalarining ismlari keltirilmagan shu yil boshrog'ida o'zbekistonda o'n yillik qamoqqa hukm etilgan abdullayev yozma tarzda latviya sudiga yuborgan bildirishnomasida mazkur firmalar uning latviyadagi biznes hamkori elyor yunusov ismli shaxsga qarashli ekanini iddao qilgan mazkur firmalarning yuristi bo'lmish uldi kudraning ozodlikka aytishicha e ikkita hashamatli mehmonxona ko'rinishidagi ko'chmas mulk obyektlarining asl xo'jayini o'zbekiston prezidenti rafiqasining jiyani akbarali abdullayevning o'zidir ozodlikning abdullayev o'zbekistonda o'n yilga qamoqqa hukm qilingani vaziyatida uning manfaatlarini latviya sudida himoya qilish qanday kechmoqda u bilan aloqadamisiz degan savoliga skudra u bilan aloqada emasman sudda uni tamsil etishim uchun bunday ehtiyoj yo'q deya javob berdi suhbatdoshimiz riga sudida egalik huquqi ko'rib chiqilayotgan va abdullayevga tegishli ekani aytilayotgan mehmonxonalarning narxi necha pul ekaniga oid savolni ochiq qoldirdi akbaroli abdullayeva o'zbekiston hokimiyatiga daxldor boshqa shaxslarning latviyadagi biznes faoliyati bo'yicha jurnalistik surishtiruv o'tkazgan hamkasbimiz shohida yoqubning aytishicha gap o'nlab million aqsh dollari haqida ketmoqda abdullayev bilan uning hamkori g'ulomiy o'rtasida ikki minginchi yillar boshlaridan beri munosabatlar bo'lgan deydi jurnalist akbarali abdullayev o'sha paytlarda farg'ona vodiysida juda yam ko'p korxonalar unga qarishli bo'lgan shu korxonalar ayniqsa farg'ona neftni qayta ishlash zavodi va boshqa bizneslar va gulamiy akbarali abdullayevning latviyadagi namoyandasi ham aytsak bo'ladi chunki masalan ikki minginchi yildan boshlab Uh, gulamiy va akbarli abdullayev birgalikda bir, bir necha shirkatga kompaniyaga ge ega bo'lganlar chunki masalan man shu hujjatlarni qaraganimda o'sha ikkita familiya o'sha yerda um, retrda bo'lgan ya'ni ularga qarashli bo'lgan shu kompaniyalar shu kompaniyalar hech qanaqa biznes qilmaganlar o'zbekistondan uh, pul shu so, kompaniyalarning bank hisobiga olib kelingan va keyin masalan britaniya uh, virgin islands uh, gibraltar va belizdagi uh, offshor uh, larga hisoblarga jo'natilgan edi dedi shohida yoqub ozodlik tasarrufidagi hujjatlarga ko'ra o'zbekiston sudi akbarali abdullayevni davlatga kamida sakkiz yuz million aqsh dollari miqdorida zarar keltirganlikda aybdor deb topgan davlatdan noqonuniy tarzda o'zlashtirilgan pullar abdullayev tashkil qilgan sxemalar yordamida yevropaga undan gibraltar britaniya virgin orollari va belizda ro'yxatga olingan afshor firmalar hisob raqamlariga o'tkazilgan jurnalist shohida yoqubning aytishicha abdullayev tashkil qilgan pul yuvish sxemalari juda oddiy va qo'pol bo'lgan xususan shu kunlarda egalik huquqi uchun tortishilayotgan ko'chmas mulk obyektlaridan biri royal square hotel and suits mehmonxonasini sotib olishda ana shunday sxemadan foydalanilgan masalan shu gostinia tan narxi ikki million bo'lsa uni yigirma uch millionga sotib olishganlar <laughs> ular bu judayam oddiy qo'pol pul yuvish sxemasi shunchaki pul o'zbekistondan keligan shu pulni qayerdadir joylashtirish kerak bo'lgan edi shuning uchun shu гостиница shunaqa pulga olgan ya'ni joylashtirilgan pul demak lekin keyin baribir shu гостиница sotiladi sotilsa ham balkim ikki millionga emas besh millionga sotiladi shu qolgan pul nima qayerga keladi bilmaymiz lekin o'sha paytlarda balkim tez ravishda shu pulni joylashtirish kerak bo'lgan edi shuning uchun shu гостиниц yigirma millionga ortiq sotib olingan deydi jurnalist akbarali abdullayev va u tuzgan iddao qilingan jinoiy guruhga kiruvchi o'nlab odam ustidan hukm shu yil boshrog'ida o'qilgan edi riga sudida uning manfaatlarini tamsil qilayotgan oldis kudra ozodlikning abdullayev sobiq biznes hamkori g'ulomiy bilan qamoqdan turib sudlashmoqdami uning yana bir hamkori elyor yunusov hozirda latviyadami degan savollarni javobsiz qoldirdi shohida yoqub latviyadagi mulkini qutqarish o'n yilga qamoqqa hukm etilgan va qachon chiqishi savol ostida qolayotgan abdullayev uchun birlamchi masala emas deydi lekin u tashkil etgani iddo qilingan sxemalar orqali olib chiqilgani aytilayotgan o'nlab million dollarga boshqa guruhlar ega chiqishi va latviyada davom etayotgan suddagi davogarlar ortida ana shu guruhlar turgan bo'lishi mumkin deydi jurnalist akbarali ali o'ziga qamoqda bo'lsa shu pul hozir kerak emas lekin akbarali ali abdullayev bilan birga biz bilamiz gulnora karimovnai puli ham bor edi lekin shu pul pul kim, kimga kerak bu faqat menimcha o'zbekiston milliy xavfsizlik xizmatiga kerak yoki xodimlarga chunki ular bilishadi latviyadagi pul o'zbekistondan kelgan pul kimga qarashli masalan latviyada o'zbekiston milliy xavfsizlik xizmatining uh, ko'p xodimlarining ham korxonalari bor ham bank hisoblari bor ham mulki bor latviya o'zbekiston milliy xavfsizlik xizmati uchun bir, bir pul yuvish markazi ham desak bo'ladi va ular bilishadi kim kimda nima bor shu pullarni qanaqadir janjallar ular sud orqali baribir qaytarib olishadi lekin kimga ki qaytarib olishadi o'zbekiston xazinasiga emas o'z uh, cho'ntaklariga deydi de jurnalist shohida yoqub o'ttiz uch yoshli akbar abdullayev o'zbekiston prezidentining rafiqasi tatyana karimovaning tug'ishgan singlisi tamara sobirovaning o'g'lidir uning otasi ibodulla abdullayev xorazm viloyati sadiy epidemstansiyasi xodimi bo'lgan ayrim iddolarga ko'ra bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yillar o'rtasigacha abdullayev xorazmda yashagan keyin xolasining panohida farg'ona vodiysidagi yirik korxonalarni asta sekin o'z nazoratiga ola boshlagan ola boshlagan